Hello, dear pupils. I'm glad to see you again in our class. Today's lesson is Unit 3, Lesson 6, Project. It is on page 23. Qadrli bolajonlar, bugungi darsimiz 3-unit, What do you like? Va ushbu unitdagi oxirgi darsimiz, ya'ni project darsi bilan tanishamiz. Let's start the class. Keling, darsni boshlaymiz. Before starting our new unit, I'd like you to check the home task. Bugungi yangi mavzuni boshlamasdan oldin, o'tgan darsda berilgan vazifalarni tekshirib olamiz. If you remember, last lesson we talked about past simple. Concerning to this topic, I gave you some activities on this past simple. Agar yodingizda bo'lsa, o'tgan safar biz siz bilan o'tgan zamon fe'li haqida gaplashgandik va ushbu mavzu bo'yicha sizga mashq bajarish uchun uyga vazifa qilib berilgan edi. Let's check our activity. Keling, ushbu mashqni birgalashib tekshirib olamiz. Are you ready to check? Is everything ready? Okay, great. Let's start. And I'd like to again talk about what should you do in this activity. Va bu yerda men sizga ushbu mashqda nima ish qilishingizni yana bir marta eslatib o'tmoqchiman. Here you have to write down negative sentences for the given positive. Instead of the Nodira, you should use Ahror. Ushbu mashqda siz berilgan gaplarni inkor shaklda yozishingiz talab etilgan edi va Nodira ismini o'rniga Ahror deb ushbu gaplarni inkorga aylantirishingiz kerak edi. Well, the first sentence is given as an example. I will read the first sentence. Birinchi gapimiz bizga misol tariqasida berilgandi va men sizga ushbu gapni o'qib beraman. Yesterday, Nodira stayed at home. Ahror didn't stay at home. And you can see here, instead of Nodira, there is written Ahror, and then this sentence is in a negative form. In the second sentence, Nodira helped her mother, and a negative form for this sentence, instead of Nodira we are using Ahror. Ahror didn't help his mother. Third sentence, Nodira cleaned the room. And Ahror, so what is the continuation of this sentence? Yes, Ahror didn't clean the room, right. Number 4, Nodira swept the floor. Ahror didn't sweep the floor. Can you see the past form of swept? And then in the first is that sweep. Number 5, Nodira washed the dishes. Ahror didn't wash the dishes. Number 6, Nodira mopped the floor. And Ahror didn't mop the floor. Number 7, Nodira took the rubbish out. And Ahror didn't take the rubbish out. And in our last sentence, Nodira talked to her friend on the phone. Ahror didn't talk to his friend on the phone. Now we will start our new topic, new lesson. Today we will have the topic on project. And we will talk about famous or well-known people. It can be singers, it can be actor and an actress. And look at exercise 3A and then try to answer these questions. Can you see the picture? And can you try to answer these questions? Now I will read the questions and we will translate together. Ushbu mashqda siz berilgan savollarga ushbu suratga qarab javob berishga harakat qiling. Who is this boy? Ushbu rasmda berilgan bola kim? Do you think he's a singer? Do you think he's an actor? Next question. How old is he? Uning yoshi nechida deb o'ylaysiz? What does the boy look like? Uning ko'rinishi qanaqa?
Number 4. Why is he famous? Do you think he is famous? And why? Nima uchun u mashhur deb o'ylaysiz? Do people in many countries love him? Ko'p mamlakatlardagi odamlar ushbu qo'shiqchini yoqtirishadimi? What are his parents' job? Uning ota-onasining kasbi nima deb o'ylaysiz? If you don't know about this boy, you can only predict about him. Agar ushbu suratda berilgan bolani tanimasangiz, faqatgina o'zingizning fikringiz bo'yicha savollarga javob berishingiz mumkin. Have you tried to answer these questions? Savollarga javob berishga urinib ko'rdingizmi? Well, and here you can see a text about that boy which was described in our previous slide. Bu yerda siz qisqagina matnni ko'rishingiz mumkin va ushbu matn boya tasvirda berilgan, yuqorida tasvirda berilgan bola haqidagi ma'lumotlar. Now let's read it together, and then if you have any unknown words, please do underline. Keling, ushbu matnni birgalikda o'qiymiz. Agarda sizda tushunarsiz so'zlar bo'ladigan bo'lsa, o'qish jarayonida yozib olishingiz mumkin. And then we will discuss about new words. Shundan keyin ushbu yangi so'zlar haqida siz bilan gaplashamiz. Let's start reading. Jurabek Jo'rayev is 8 years old. How old is he? Right, 8 years old. Yani uning yoshi 8da. He was born in Andijan. When he was 4 years old, he started singing. Yes, he started singing. Singing yani qo'shiq kuylashni necha yoshda boshlagan ekan? Right, 4. Yani yoshi 4 da bo'lganda. Many people love his songs. He is the most favorite Uzbek boy in the internet. His parents do not sing. Yani uning ota-onasi qo'shiq kuylashmas ekan. His mother is a doctor and his father is an engineer. What does his mother do? Uning onasining kasbini topib bering. What does she do? Yes, right. She's a doctor, where his mother is a doctor. His father is an engineer. Right. Uning otasi engineer, yani muhandis. Jo'rabek sings songs in 17 languages. U 17 tilda kuylay oladi. For example, Uzbek, Indian, English, Russian. He sings his favorite songs. He wants to be a famous singer. Kelajakda u famous, yani mashhur qo'shiqchi bo'lishni xohlar ekan. This is a very short information about Jo'rabek Jo'rayev, that person who have you answered the questions in the previous slide. Yani ushbu ma'lumot yuqorida berilgan savollarga javob beruvchi qisqagina matn bo'ldi. Well done. Do you have any unknown words here? Siz uchun noma'lum bo'lgan so'zlar bu yerda bormi? Well, if we say favorite, sevimli, right? Songs, you know, songs, qo'shiqlar. Language, tillar. And your turn. In this sizning navbatingiz. What should you do here in this exercise? You should think about a person who is very well known or famous. That person can be actor, actress, football player. Who you like? Who is your favorite? And talk about him or her by answering those questions. Bu yerda siz xohlagan eng mashhur, u bo'lishi mumkin aktyor, aktrisa yoki bo'lmasam futbol o'yinchisi haqida ushbu savollarga javob berish uchun qisqagina matn tuzing. Va ushbu savollarga javob berishga harakat qiling. Let's read the questions together. In that case, you know that what kind of information do you need? Keling savollarni birga o'qib ko'ramiz va
qanday ma'lumotlarni matningizga kiritishingiz haqida bilib olishingiz mumkin. Where is she or he from? Here then pay attention. I have written she, he together. If you are talking about boy or that the man, you should take man. You should take he. And if you are talking about a girl or a woman, you should take she. Agarda siz o'g'il bola haqida gapirayotgan bo'lsangiz, he olmoshni ishlatasiz. Agarda qiz bola haqida gapirayotgan bo'lsangiz, she olmoshni ishlatasiz. Where is he or she from? Ya'ni u qayerdan? What does he or she do? Ya'ni uning kasbi nima? Is she an actress? Masalan, u aktrisami? Or singer? What does he or she look like? Ya'ni uning ko'rinishi qanaqa? Why is he or she famous? U nima uchun mashhur? And the last question, what is she wearing? Ya'ni u nima kiyimda? I think that you have written all the questions on your copybook. O'ylashim bo'yicha ushbu savollarni siz daftaringizga yozishga ulgurdingiz. Now try to think about a famous person and then try to include the information which are answering for those questions. Ushbu mashhur odam haqida matn tuzishni o'ylang va ushbu savollarga matningizda javob yozishga harakat qiling. Now you will have some exercises for self-study. Agarda siz berilgan vazifani tugatgan bo'lsangiz, siz uchun uyga vazifa beriladi. On page 99 in your student's book, you can see the second C activity. You should complete the sentence in the past simple form. Kitobingizning 99-betida sizga ikkinchi C mashqi berilgan. Ushbu mashq bo'yicha berilgan so'zlarni past simple, ya'ni o'tgan zamon shaklida fe'llarni qo'yib to'ldirishingiz kerak. Thank you for your attention and see you next class. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi darsda ko'rishguncha xayr. What is networking? How to build human relationships? The richest people in the world look for build networks. Everyone else looks for work. Marinate on that for a minute. Robert Kiyosaki. Networking is something that applies to school, friends, job searching, executives, entrepreneurs, and business owners. Networking is a very important skill that you can develop to achieve success. It's all about making time to keep in touch with people you know and making an effort to meet people that can help you create opportunities now or in the future, and people that you can help. Networking may not seem too relevant to you at first, but if you give it a try, it will really help you. The more people you know in life, the more chances you will give yourself to succeed. Here are some tips that will help make you a better networker. The easiest way to expand your network is to build relationships with people you know, family, friends, classmates, colleges, and acquaintances. Actually, we are all expanding our networks daily. Think about it. Whom would you ask if you needed something? You would likely ask a family member, friends, or close college if they know anyone they would recommend. Call people you have met or normally see just to keep in touch. You may have played with these people on a sports team, gone to camp together, went to school together. You may be able to help them some way. Just ask them what they have been up to and think of a way to help them or a reason to get together. Talk to teachers, friends of parents, and other adults you know about your future. You never know what suggestions they may come up with. You may also find something that you can help them with. Meet new people. When going to networking events, for example, museums, parks, and etc., it can be tempting to spend time speaking to people you already know. Remember your aim and make sure you speak to people you haven't met before. Don't be afraid of introducing yourself to people. You only get one chance to make a first impression. Giving your best introduction and one that will make you stand out will not happen automatically. Build relationships starts with thoughtful communication. People judge you and draw initial conclusions about who you are within seconds of meeting you. You only have one chance to make a memorable first impression, so smile.
Learn to listen and listen to learn. When we speak, we share what we already know. When we listen, we learn. Being a good listener is not optional. It is required that you build new relationships. When meeting and communicating with new people, we often unintentionally interrupt or cut off someone we just met. Networking experiments often conclude that people who listen effectively are more likable and memorable. Rather than worrying about what to say when networking, focus on asking people about themselves and their work. View networking as getting to know others and letting others get to know you. Make friends, not networking connections. Would you want to work with someone who only sees you as a networking connection? Probably no. No one wants to be taken as a mere stepping stone on your way to getting what you want. And you probably don't want to see yourself as a networker either. Remember to reconnect. We've all had people who will contact us out of the blue after years of never touching base. When that happens, you typically don't want to go out of your way for them because they haven't put any effort into sustaining the relationship. After you, choose the right people to network with. Remember to stay in contact with them. Conclusion: effective networking can save you time, effort and stress, so knowing how to use it effectively can be a powerful tool for your professional development. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 5-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Mavzuni yozib oling. Bugungi mavzu qulay va tezkor hisoblash usullari. Bu mavzuni boshlashdan oldin quyidagi masalani o'rganib chiqamiz. Oshxona devori 4 qator 2 xil rangdagi plitkalar bilan qoplandi. Har bir qatorga 3 ta ko'k va 5 ta oq rangdagi plitkalar yotqizildi. Oshxona devoriga nechta plitka terilgan? Mana chizmada ham ko'rsatib qo'yilgan. Demak, buni 2 xil usulda hisoblashimiz mumkin. Birinchi usul: har bir qatorda 3 qo'shuv 5 tadan plitka joylashgan. Ya'ni 3 ta ko'k, 5 ta oq, demak 4 ta qator bor. Buni hisoblash uchun 3 qo'shuv 5 ni 4 ga ko'paytiramiz. 3 ga 5 ni qo'shsak 8, 8 ni 4 ga ko'paytirsak 32. Endi ikkinchi usuldachi? Ikkinchi usulda, demak, ko'k rangdagi plitkalar soni 3 ko'paytiruv 4 ga teng. Oq rangdagi plitkalar soni 5 ko'paytiruv 4 ga teng. Ularning ko'paytmasini yig'indisini hisoblaymiz. 3 ni 4 ga ko'paytirsak 12, 5 ni 4 ga ko'paytirsak 20, 12 ga 20 ni qo'shsak 32 ga teng bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, ikki xil usulda ishlaganimizda ham natija 32 ga teng bo'ldi. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, 3 qo'shuv 5 ko'paytiruv 4 teng ekan 3 ko'paytiruv 4 qo'shuv 5 ko'paytiruv 4 ga. Yig'indini songa ko'paytirish uchun, demak, qo'shiluvchilarning har birini shu songa ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Mana bu misoldan ko'rinib turibdi. Demak, 3 plus 5 yig'indini 4 ga ko'paytirish uchun 3 ni ham 4 ga ko'paytirdik, qo'shuv 5 ni ham 4 ga ko'paytirdik. Ko'paytirishning qo'shishga nisbatan taqsimot qonuni deb ifodalanadi bu. Va u quyidagicha harfli ifodada ko'rsatishimiz ham mumkin. Ya'ni A plus B ko'paytiruv C teng bo'ladi A ko'paytiruv C qo'shuv B ko'paytiruv C. Demak, bu ko'paytirishning qo'shishga nisbatan taqsimot qonuni ekan. Endi esa mana bu ifodalarga e'tibor bering. 8 ayru 3 ko'paytiruv 4 va 8 ko'paytiruv 4 ayru 3 ko'paytiruv 4. Keling, bu ikkala ifodani ham hisoblab ko'ramiz. 8 ayru 3 ko'paytiruv 4 teng ekan. 8 dan 3 ni ayirsak 5, 5 ni 4 ga ko'paytirsak 20. Endi ikkinchi ifodani hisoblaymiz. 8 ko'paytiruv 4 ayru 3 ko'paytiruv 4 teng. 8 ni 4 ga ko'paytirsak 32, 3 ni 4 ga ko'paytirsak 12, ularning ayirmasi 20 ga teng. Demak, ko'rib turganingizdek, bu ikkala ifoda ham teng ekan. 8 ayru 3 ko'paytiruv 4 teng 8 ko'paytiruv 4 ayru 3 ko'paytiruv 4. Demak, bundan biz
ko'paytirishning yana bir taqsimot qonunini ifodalashimiz mumkin. Ayirmani songa ko'paytirish uchun kamayuvchi va ayriluvchini alohida shu songa ko'paytirish va birinchi ko'paytmadan ikkinchisini ayirish kifoya. Bu esa ko'paytirishning ayrishga nisbatan taqsimot qonuni deyiladi va ularni quyidagicha harfli ifodalashimiz mumkin ekan. A ayruv B ko'paytiruv C teng bo'ladi A ko'paytiruv C ayruv B ko'paytiruv C. Bu demak ko'paytirishning ayrishga nisbatan taqsimot qonuni. Endi esa masalalar yechishni boshlaymiz. Darsligingizdagi 260-masalaga e'tiboringizni qarating. Qaysi hisoblash usuli qulay? 100 qo'shib 40 ko'paytiruv 9 barobar 140 ko'paytiruv 9. Bu ko'rinishda hisoblashimiz qulay bo'ladimi? Yoki 100 qo'shib 40 ko'paytiruv 9 barobar 100 ko'paytiruv 9 qo'shib 40 ko'paytiruv 9 mi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta 100 ga 10 ga ko'paytirish qulay bo'ladi shu kabi sonlarga. Shuning uchun o'ylaymanki, ikkinchi usul bu ko'paytirishni hisoblashni tezlashtiradi. Keling uni hisoblab ko'ramiz. Ya'ni ko'paytirishning qo'shishga nisbatan taqsimot qonunidan foydalanyapmiz. 100 ni 9 ga ko'paytiramiz, ya'ni qo'shiluvchilarni har birini alohida 9 ga ko'paytirib chiqamiz. 100 ko'paytiruv 9 qo'shib 40 ko'paytiruv 9. 100 ni 9 ga ko'paytirsak 900, 40 ni 9 ga ko'paytirsak 360. Ularning yig'indisi 1260 ekan. Ko'rib turganingizdek, og'zaki hisoblashimiz ham mumkin bo'ladi. Endi ikkinchisida ham, bunda ham 8 ko'paytiruv 40 ayruv 1. 8 ni 39 ga ko'paytirish qulaymi? Yoki 8 ni 40 ga ko'paytirib, ayramiz 8 ni 1 ga ko'paytirishni. Mana bu holatda keling buni hisoblab ko'raylikchi ikkinchi usulni. Demak, 8 ni 40 ga ko'paytirsak 320 bo'ladi. 8 ni 1 ga ko'paytirsak 8, 320 dan 8 ni ayirsak 312 hosil bo'ladi. Mana shunday qilib bu misolni ham og'zaki hisoblashimiz mumkin ekan. Demak, 261-masalaga e'tiboringizni qarating. Bu yerda demak hisoblashimiz kerak. Bu masalada berilgan misollarni keling birgalikda hisoblaymiz. Avval A sini va B sini hisoblab olamiz. Demak, 7 ko'paytiruv 10 qo'shuv 4. Ko'paytirishning qo'shishga nisbatan taqsimot qonunidan foydalanamiz. Buning uchun demak 7 ni 10 ga ko'paytiramiz. 7 ko'paytiruv 10 qo'shuvni yozamiz. Endi 7 ni ikkinchi qo'shiluvchiga ko'paytiramiz. 7 ko'paytiruv 4 barobar 7 ni 10 ga ko'paytirsak 70, qo'shamiz 7 ni 4 ga ko'paytirsak 28. 70 ga 28 ni qo'shsak 98 bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, og'zaki hisoblab ketaversak ham bo'ladi. Keyingisida 9 ni 100 ga ko'paytiramiz. 9 ko'paytiruv 100. Qo'shuv, endi 9 ni 10 ga ko'paytiramiz. 9 ko'paytiruv 10 barobar 9 ni 100 ga ko'paytirsak 900. Qo'shamiz 9 ni 10 ga ko'paytirsak 90 barobar 990 hosil bo'ldi. Xo'sh, tushunarli bo'ldimi? Mana ko'paytirishning taqsimot qonunidan foydalanib hisobladik. D siga keldik. D sida 8 ko'paytiruv 90 qo'shuv 1. 8 ni 90 ga ko'paytiramiz. Keyin qo'shamiz, 8 ni 1 ga ko'paytiramiz. Demak, 8 ni 90 ga ko'paytirsak 720, 8 ni 1 ga ko'paytirsak 8, 720 ga 8 ni qo'shsak 728 hosil bo'ladi. Keyingisi 4 ko'paytiruv 30 qo'shuv 100. Yana ko'paytirishning taqsimot qonunidan foydalanamiz. 4 ni 30 ga ko'paytiramiz va 4 ni 100 ga ko'paytiramiz. Hamda ularning yig'indisini olamiz. 4 ni 30 ga ko'paytirdik, qo'shuv 4 ni 100 ga barobar 4 ni 30 ga ko'paytirsak 120, 4 ni 100 ga ko'paytirsak 400. 120 va 400 ning yig'indisi 520 ga teng. Keyingisi F
6 ko'paytiruv 20 qo'shuv 7 barobar. 6 ni har bir qo'shiluvchiga ko'paytiramiz. 6 ko'paytiruv 20 qo'shuv 6 ko'paytiruv 7. 6 ni 20 ga ko'paytirsak 120, 6 ni 7 ga ko'paytirsak 42, 120 ga 42 ni qo'shsak 162 bo'ladi. Keyingisi 5 ko'paytiruv 100 ayru 3. 5 ni 100 ga ko'paytiramiz, ayru 5 ni 3 ga ko'paytiramiz. 5 ni 100 ga ko'paytirsak 500, 5 ni 3 ga ko'paytirsak 15, 500 dan 15 ni ayirsak 485 hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, ko'paytirishning taqsimot qonunini qo'llash misollarni qulay usulda hisoblashga yordam beradi. Mana shunday qilib bu topshiriqni ham bajarib oldik. Endi keyingi topshiriqqa o'tishimiz mumkin. Bu 262-masala. Ko'paytirishning taqsimot xossalaridan foydalanib, qulay usulda hisoblang. Keling buni ham birinchi ikkinchilarni birgalikda bajaramiz. Demak, A'si 51 ko'paytiruv 7. 51 ni 50 qo'shuv 1 deb yozib olsak, qulay bo'ladi. 50 qo'shuv 1 ko'paytiramiz 7 ga. Demak, 7 ni 50 ga ko'paytiramiz. Qo'shamiz, 7 ni 1 ga ko'paytiramiz. Barobar. Demak, 7 ni 50 ga ko'paytirsak 350. Unga qo'shamiz 7 ni. Demak, yig'indi 357 ga teng. Endi ikkinchisini boshlaymiz. Ikkinchisida 299 ni 4 ga ko'paytirishimiz kerak. Xo'sh, 299 ni qanday ifodalashimiz mumkin? Qulay bo'lishi uchun uni 300 ayru 1 deb yozishimiz mumkin. Ko'paytiramiz 4 ga. Endi ko'paytirishni ayrishga nisbatan taqsimot qonunidan foydalanamiz. 4 ni 300 ga ko'paytiramiz. Ayiramiz. 4 ni 1 ga ko'paytiramiz. Barobar. 4 ni 300 ga ko'paytirsak 1200. Undan 4 ni ayiramiz, chunki 4 ni 1 ga ko'paytirsak 4 barobar ayirma 1196 ga teng bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, bu topshiriqni ham bajarib oldik. Demak, D'si 24 ko'paytiruv 11. Demak, 11 ni 10 qo'shuv 1 qilib ifodalab oldik. Endi esa ko'paytirishning taqsimot qonunidan foydalanib 24 ni har bir qo'shiluvchiga alohida ko'paytiramiz. 24 ni 10 ga, 24 ni 1 ga ko'paytiramiz va qo'shamiz. 24 ni 10 ga ko'paytirsak 240, unga 24 ni qo'shsak 264 hosil bo'ldi. Keyingisi 3 ni 71 ga ko'paytiramiz. 71 ni 70 qo'shuv 1 qilib yozib olamiz. Endi esa 3 ni 70 ga ko'paytiramiz, 3 ni 1 ga ko'paytiramiz va qo'shamiz. 3 ni 70 ga ko'paytirsak 210, 3 ni 1 ga ko'paytirsak 3, 210 ga 3 ni qo'shsak 213. Ko'rib turganingizdek, mana bunday qilib ko'paytirib yozib o'tirmasdan og'zaki hisoblab ketsangiz ham bo'laveradi. F 4 ko'paytiruv 701 barobar 4 ko'paytiruv 700 qo'shuv 1. Demak, 701 ni 700 qo'shuv 1 ko'rinishda ifodalab oldik. Endi 4 ni 700 ga ko'paytirsak 2800, 4 ni 1 ga ko'paytirsak 4, 2800 ga 4 ni qo'shsak 2804 hosil bo'ldi. 505 ni 6 ga ko'paytiramiz. 505 ni 500 qo'shuv 5 deb yozib olamiz va bu yig'indini songa ko'paytirish uchun har bir qo'shiluvchiga ko'paytirib chiqamiz. 6 ni 500 ga ko'paytirsak 3000, 6 ni 5 ga ko'paytirsak 30, 3000 ga 30 ni qo'shsak 3030 hosil bo'ldi. Mana shunday qilib, demak, ko'paytirishni taqsimot qonunidan foydalanib, sonlarni qulay usulda hisoblashimiz mumkin ekan. Endi esa darsligingizdagi 263-masalaga e'tiboringizni qarating. 34 ko'paytiruv 15 barobar 34 ko'paytiruv 10 qo'shuv 5
barobar 34 ni 10 ga ko'paytiramiz, 34 ni 5 ga ko'paytiramiz va qo'shamiz. 34 ni 10 ga ko'paytirsak 340, qo'shuv 34 ni 5 ga ko'paytirsak 170 barobar 510. Yuqoridagi hisoblashlar sonni 15 ga ko'paytirish uchun bu sonni 10 ga ko'paytirib, ko'paytmaga hosil bo'lgan sonning yarmini qo'shib qo'yish kifoya ekanligini ko'rsatadi. Bu qoidadan foydalanib, quyidagi ko'paytmalarni hisoblang. Demak, darsligingizda berilgan bu masaladan ko'rinib turibdiki, demak, sonni 15 ga ko'paytirish uchun bu sonni avval 10 ga ko'paytirish kerak. Keyin shu ko'paytmani yarmini qo'shish kerak bo'ladi. Haqiqatdan ham 5 ga ko'paytirish degani 10 ga ko'paytirishning yarmiga teng bo'ladi. Demak, e'tibor bering, 34 ni 10 ga ko'paytirsak 340, uning yarmi 170 ga teng. 340 ga 170 ni qo'shib qo'ysak bo'ldi ekan. Keling, bu misolni ham avval birinchi, ikkinchilarni birgalikda bajaramiz. 66 ko'paytiruv 15. Demak, 66 ko'paytiruv 10 qo'shuv 5 barobar 66 ni 10 ga ko'paytirsak 660 qo'shuv 66 ni 5 ga ko'paytirsak buning yarmiga teng bo'ladi, ya'ni 330 ga. Bularning yig'indisi esa 990 ga teng. Endi esa keling, mana bu ko'rinishda qavslarga olib o'tirmaymiz, to'g'ridan-to'g'ri hisoblaymiz. 160 ni 10 ga ko'paytirsak 1600. 1600 ni yarmini qo'shamiz. 1600 ni yarmi 800 ga teng. Endi esa bu sonlarning yig'indisini topsak bo'ldi. 1600 ga 800 ni qo'shsak 2400 ga teng bo'ladi. Demak, 160 ni 15 ga ko'paytirsak 2400 hosil bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, yuqorida o'rgangan qoidamizdan foydalanib 15 ga ko'paytirish uchun avval shu sonni 10 ga ko'paytirib, unga shu sonning yarmini qo'shishimiz yetarli ekan. Keling, qolgan misollarni davom ettiramiz. D'si 42 ko'paytiruv 15. 42 ni 10 ga ko'paytirsak 420. 420 ni yarmini qo'shamiz. 210 ni 420 ga 210 ni qo'shsak 630 hosil bo'ldi. Endi y'siga e'tibor bering. 640 ni 15 ga ko'paytiramiz. Buning uchun 640 ni 10 ga ko'paytirib olamiz. 6400. Unga 6400 ni yarmini qo'shamiz. 3200 ni qo'shamiz. Yig'indi 9600 ga teng bo'ldi. Demak, 640 ni 15 ga ko'paytirsak 9600 ekan. Xo'sh, sonni 15 ga ko'paytirish sizga tushunarli bo'ldimi? Endi bu kabi misollarni og'zaki hisoblay olasiz. Keyingi masalaga o'tamiz. Bu masala, demak, quyidagilarni talab etilyapti. Qavslarni oching. Demak, qanday ishlaymiz? Buni ham ko'paytirishni taqsimot qonunidan foydalanib ishlaymiz. 8 ni, demak, yig'indiga ko'paytirishimiz kerak. Buning uchun 8 ni har bir qo'shiluvchiga alohida ko'paytirib chiqamiz. A'si, demak, 8 ko'paytiruv 4y qo'shuv 8 ko'paytiruv 6. 8 ni 4 ga ko'paytirsak 32. Demak, 32y qo'shuv 8 ni 6 ga ko'paytirsak 48. Keyingisi 11 ko'paytiruv 9x ayru 3. Bu yerda ko'paytirishning ayrishga nisbatan taqsimot qonunini qo'llaymiz. Buning uchun 11 ni 9x ga ko'paytiramiz, ayiramiz, 11 ni 3 ga ko'paytiramiz. Demak, 11 ni 9 ga ko'paytirsak 99. Demak, 9x bo'lganligi uchun 99x hosil bo'ldi. Ayiramiz, 11 ni 3 ga ko'paytirsak 33. Demak, ko'paytma 99x ayru 33 ga teng bo'ldi. D'si 4 ko'paytiruv 6si qo'shuv 5. Buni keling to'g'ridan-to'g'ri og'zaki hisoblab ketamiz. 4 ni 6 ga ko'paytirsak 24. 4 ni 6 ga ko'paytirsak 24si. 4 ni 5 ga ko'paytirsak 20. Demak, bu yig'indiga ko'paytirganimiz uchun yig'indi hosil bo'ldi. Y'si 8 qo'shuv 7a. 7 ni 8 ga ko'paytiramiz. 56 qo'shamiz, 7 ni 7a ga ko'paytiramiz.
49A. Mana shunday qilib, demak, ko'paytirishni taqsimot qonunidan foydalanib qavslarni ochib hisoblab oldik. Bu topshiriq sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab oling. Bu darsligingizni 59-betidagi 264, 265, 266 hamda 267 masalalar. O'ylaymanki, bu masalalarni siz qiynalmasdan bajara olasiz. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nimani anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Bularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan yana informatika darsini davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz kompyuter va uning tuzilishi. Aziz o'quvchilar, yangi mavzuni boshlashdan oldin sizlar bilan bajargan topshirig'ingizni birgalikda tekshirib olamiz. Birinchisi, quyidagi so'zlarni raqamlarda kodlang. Birinchi so'zimiz shifrlash hamda deshifrlash. Shifrlashi, demak, jadval asosida kodlashimiz kerak edi. Demak, Sh harfi 29 da, I harfi 08, F harfi 05, R harfi 17, L harfi 11, A harfi 01 hamda Sh harfi 29. Demak, berilgan so'zimizni jadval asosida raqamlarda kodlab oldik. Keyingisi deshifrlash. Ya'ni, demak, bu so'zimizni kodlashda D harfi 03 ga, E harfi 04 ga, Sh harfi 29 ga, I harfi 08 ga, F harfi 05 ga, L harfi 17 ga, A harfi 01 ga hamda Sh harfi 29 ga teng. Demak, deshifrlash so'zimiz raqamlar yordamida kodlandi. Ikkinchisi, axborot hajmini hisoblang. Darslik 200 sahifadan iborat bo'lib, har bir sahifada 32 ta satr, har bir satrda esa 64 ta belgi mavjud. Darslikning axborot hajmini bayt va kilobaytda toping. Aziz o'quvchilar, sizlar bilan o'tgan darsimizda axborot o'lchovlari bilan tanishib olgan edik. Keling, endi ushbu masalani bajarib ko'ramiz. Yechish.
bitta belgimiz 1 bayt. Bitta satr 64 ta belgi, ya'ni bu degani 64 baytga teng. Bitta sahifamiz 32 ta satr, ya'ni 32 ni 64 ga ko'paytirsak 2048 bayt. 200 ta sahifa, 200 ni ko'paytiramiz 2048 bayt barobar 409.600 bayt. Ya'ni buni kilobaytga aylantirish uchun 1024 ga bo'lganimizda 400 kilobayt bo'ladi. Javob 409.600 bayt yoki 400 kilobaytga teng. Aziz o'quvchilar, endi bugungi mavzuyimizni boshlasak. Kompyuter va uning tuzilishi. Kompyuterlar 20-asrning buyuk kashfiyotlaridan biri hisoblanadi. Kompyuterlarning yaratilish tarixi bir nechta bosqichlardan iborat bo'lib, hozirgi kunda davrning sinovidan o'tgan yangi avlodlari inson faoliyatining turli xil deyarli barcha sohalarda qo'llanib kelinmoqda. Kompyuter inglizcha so'zdan olingan bo'lib, hisoblagich, ya'ni hisob-kitoblarni amalga oshiruvchi qurilma degan ma'noni anglatadi. Ilk yaratilgan kompyuterlar murakkab hisob-kitoblarni bajarishga mo'ljallangan bo'lib, keyinchalik esa ularda matn, video tovushlarni bajarish imkoniyatlari yaratildi. Kompyuterlar turli xil bo'lib, ular bir-biridan o'lchamlari bajaradigan vazifasi bilan bir-biridan farq qiladi. Hozirgi kunda kompyuterlarga bo'lgan ehtiyoj tufayli kompyuterlar ishlab chiqaradigan juda ham ko'plab kompaniyalar bunyod bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Jahon bozorida hozirgi kunda kompyuterlarning 100 dan ortiq modellari sotuvga chiqarilgan. Ekranimizda ko'rib turganimizdek, kompyuter ishlab chiqaruvchi kompaniyalar nomlari HP, Dell, Apple, Asus hamda Samsung kompaniyalari. Juda ham ko'plab kompaniyalar mavjud. Aziz o'quvchilar, esdan chiqarmang. Kompyuterlar axborotni katta tezlikda qayta ishlovchi universal qurilma hisoblanadi. Endi siz bilan zamonaviy kompyuter turlari bilan tanishamiz. Birinchi zamonaviy kompyuterlarimiz desktop, ya'ni shaxsiy kompyuterlar deb ataladi. Shaxsiy kompyuterlarimiz yana stol usti kompyuterlari ham deb ataladi. Hozirgi kunda bunaqa kompyuterlarimiz ommabop kompyuterlar sarasiga kiradi. Keyingisi monobloklar. E'tibor qaratadigan bo'lsak, monitor va tizim bloki birlashtirilgan ixcham kompyuterdir. Keyingi kompyuterimiz laptoplar, ya'ni notebook, bloknot tipidagi shaxsiy kompyuterlar. Tabletlar, planshetli shaxsiy kompyuter. Nettop, ixcham, qutida joylashgan va internet ilovalari bilan ishlashga mo'ljallangan kompyuterlar. Palmtop, ya'ni bular cho'ntak kompyuterlaridir. Aziz o'quvchilar, kompyuterlar bir-biridan, demak, o'lchami, quvvati hamda ishlash tezligi bilan bir-biridan farq qilar ekan. Ilk bora yaratilgan hisoblash mashinalari ham xuddi quyidagi sxema orqali yaratilgan. Hozirgi kunda kompyuterlarimiz hamda smartfonlarimiz xuddi shu sxema asosida yaratilmoqda. E'tibor qaratadigan bo'lsak, markaziy protsessor, ma'lumotlarni kiritish qurilmasi, ma'lumotlarni chiqarish qurilmasi, tashqi xotira, arifmetik mantiqiy qurilma, boshqaruv qurilmasi hamda operativ xotira hisoblanadi. Endi kompyuterlarning tuzilishi bilan tanishib o'tamiz. Shaxsiy kompyuter murakkab tuzilishga ega texnik vosita hisoblansa-da, uning ishlashi uchun 4 ta qurilma yetarli bo'ladi. Misol uchun, tizimli blok, monitor, klaviatura hamda sichqoncha. Foydalanuvchi kompyuter bilan qanday muloqotga kirishadi? Keling endi birgalikda javob olamiz. Monitor,
E'tibor qaratamiz. Monitorning vazifasi bu ma'lumotlarni ekranga chiqarishdir. Foydalanuvchiga kompyuter xotirasidagi ma'lumotlarni rasm, video ko'rinishda tasvirlashdan iboratdir. Ana endi siz bilan monitor turlari bilan tanishib olamiz. Birinchisi elektron nurli monitor, keyingisi plazmali monitor, suyuq kristalli monitor hamda sensorli monitorlarga bo'linadi. Keyingi qurilmamiz, ya'ni kompyuterlarni ishlash uchun mo'ljallangan qurilmalarimizdan yana bittasi bu klaviatura hisoblanadi. Klaviatura ma'lumotlarni kiritish qurilmasi hisoblanadi. Ya'ni foydalanuvchi matnni kiritadi hamda tahrir qilishi mumkin. Klaviatura asosan 6 qatorga o'rnatilgan tugmachalardan iborat. Uning ustiga lotin hamda kirill alifbosining harflari hamda raqamlar, turli belgilar, simvollar tasviri tushirilgan. Keyingisi esa tizimli blok. Aziz o'quvchilar, yodingizdan chiqarmang. Ko'pincha adashtirib tizimli blokni protsessor deb ataymiz. Bu noto'g'ri. Tizimli blokimiz ichida protsessor joylashgan bo'ladi. Demak, tizimli blok case deb ataluvchi, demak, maxsus qoplama bilan qoplangan. Agarda biz qoplamani olib tashlaydigan bo'lsak, uning ichidagi asosiy plata, protsessor, xotira va boshqa qurilmalarni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Keling endi tizimli blokdagi joylashgan qurilmalar bilan tanishib olsak. E'tibor qarating. Birinchisi demak asosiy plata, mikroprotsessor, video karta, tovush kartasi, operativ xotira hamda qattiq diskdan iborat. Sichqoncha. Kompyuter sichqonchasi kompyuterni boshqarish qurilmasi hisoblanadi. Ya'ni sichqonchadan foydalanganimizda dasturlar bilan ishlaganda qulaylik tug'diradi. Sichqonchaga ahamiyat bering. Sichqoncha chap va o'ng tugmachalardan iborat bo'lib, bular amallarni bajarish uchun bizga asqotadi. Sichqonchaning old tomonida g'ildirak joylashgan bo'lib, bu foydalanuvchiga sahifani tepaga hamda pastga siljitishga yordam beradi. Bolaning qaysi kasbga moyil ekanligini qanday bilish mumkin? Dunyoda turli kasblar mavjud bo'lib, har yili ularning yangi turlari paydo bo'ladi. Farzandingiz qanday kasbga moyil ekanligi, uning shu kasb orqali daromaddan tashqari unga quvonch ham olib kelishini qanday aniqlash mumkin? Keling, kelajak kasblarni tanlashda yordam beruvchi 4 ta asosiy yo'nalishlarni ko'rib chiqamiz. Farzandingiz nimani yoqtiradi? Bu alohida e'tibor berilishi zarur bo'lgan birinchi yo'nalish bo'lib, bunda farzandingiz o'zining tanlagan kasbdan zavqlanishi, qiynalmasligi zarur bo'lgan omillardan biri. Unga nima yoqishini bilasizmi? Agar farzandingiz kompyuter o'yinlari yoki futbol yoqtirsa, albatta u ushbu yo'nalishdagi kasbni tanlaydi degani emas. Uning sevimli mashg'ulotlarini maqbul darajada rag'batlantiring va eng muhim, unga nima uchun aynan shu o'yinni yoqtirishini anglashga yordam bering. Shundagina qaysi kasbni nega yoqtirishini tushuna boshlaydi. Farzandingiz nimaga qodir? Har kim turli ko'nikmalarni o'rganishi mumkinligini tushunishingiz kerak. Ularning o'rganishga esa kimdir uchun kamroq, kimdir uchun ko'proq vaqt talab etiladi. Agar farzandingiz matematikadan kuchli bo'lsa, unga urg'u berishga shoshilmang. Ehtimol bolada gumanitar fanlardan muammo mavjud bo'lishi mumkin. Siz nimagaligini anglashingiz lozim. Ehtimol farzandingiz uyatchan va siz unga buni yengishga yordam berishingiz kerakdir. Balkim farzandingiz gumanitar fanlardan matematikaga qaraganda o'zini yaxshi namoyon qilishi mumkin. Matematik tafakkurga ega bo'lgan gumanitar inson esa juda qobiliyatli hisoblanadi. Farzandingizning salbiy natijalardan tushkunlikka tushmang. Agar u nimanidir yoqtirishni tushunsa, demak bu unga o'zining zaif tomonlari ustida ishlashda yordam beradi. Ko'proq daromad olinadigan kasblar. Yil sayin kasblarning ko'plab turlari paydo bo'lmoqda.
Bularni bilish va baholay olish juda muhimdir. Siz nafaqat yurist, shifokor, injener va boshqa kasblar egasi bo'lishingiz mumkin, balki ko'plab boshqa muqobil kasblarning dasturchi, marketolog, tahlilchi, copywriter, dizayner va boshqalar turlari mavjud. Sizning vazifangiz tanlagan kasbning turi va maoshini to'g'ri baholay olishingiz lozim. Darhaqiqat, agar siz farzandingizga aynan shu kasb orqali ko'proq maosh olish mumkinligini uqtirsangiz, farzandingiz shu kasbni tanlab juda yaxshi daromad topishi va eng muhimi, ishdan zavqlana olishini anglatmaydi. Kasblarning xilma-xilligidan adashib qolmaslik uchun maktab o'quvchilari kasbga yo'naltirish testidan o'tishlari mumkin. Kasbiy yo'naltirish bo'yicha test sinovi o'quvchilarga o'z shaxsiy xususiyatlarini aniqlashga, imkoniyatlarga mos keladigan kasbni oqilona tanlash uchun imkon beradi. Masalan, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining o'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik Respublika tashxis markazi tomonidan shunday sinovni o'tkazmoqda. Va nihoyat, eng asosiysi, farzandingiz kelajakdagi kasbini tanlash to'g'ridan to'g'ri siz ota-onalarga bog'liqdir. Sizning astoydil yordamingiz tufayli farzandingiz o'z ko'nikmalarini rivojlantirishi, yaxshi haq to'lanadigan va sevimli kasb egasi bo'lishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Farzandingiz qaysi kasbga moyilligini aniqlashning interaktiv usullaridan biri bu EduMarket virtual onlayn ta'lim platformasi bo'lib, unda interaktiv mashqlarni bajarish orqali farzandingiz o'z ko'nikmalarini rivojlantiradi. Uning o'zlashtirish ko'rsatkichlarini esa ota-onalar onlayn statistika yordamida kuzatib, farzandining sevimli mashg'ulotlaridan birini aniqlashlari mumkin. Bonjour chers élèves, aujourd'hui on commence avec vous notre leçon de français pour les 5e classes et aujourd'hui on va apprendre avec vous le thème quelle est leur profession. Mon papa est cordonnier. Comme vous savez très bien, on a appris à la leçon précédente de citer les membres de la famille. Maintenant aujourd'hui on va parler de leur profession, les professions des membres de nos familles. Allez, comment on va faire, comment on va parler ça en français? Qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui avec vous pendant le cours? Comme toujours, on va faire un petit planning avec vous. On commence notre tour par la vérification de votre devoir à la maison. Et puis, on va regarder un fragment d'une vidéo, comme toujours. Et bien sûr, on va apprendre à parler des professions de nos parents en lisant un petit dialogue. Et puis, dans la partie de grammaire, on va apprendre les noms des professions au masculin et au féminin. Et à la fin, bien sûr, on va faire des activités pour mémoriser tout ce qu'on a appris aujourd'hui. Demak, assalomu alaykum qadrli o'quvchilar, bugun siz bilan 5-sinf o'quvchilari uchun mo'ljallangan fransuz tili darsimizni boshlaymiz. Demak, bugungi darsimizda siz bilan ularning kasbi nima savoliga fransuz tilida javob berishni o'rganamiz. Demak, bugungi darsimizda siz bilan uyga vazifalarni tekshiramiz va albatta darsimizga oid bo'lgan videoni tomosha qilamiz. Undan keyin ota-onamizning kasbi haqida gapirishni o'rganib, albatta grammatik qoidalardan biri, ya'ni grammatikada kasb sifatlarining женский va мужской rodlarda ishlatilishini ko'rib chiqib, barchasini mustahkamlash uchun mashqlar bajaramiz. Bon, on commence. À la leçon précédente, je vais donner le devoir à la maison. C'était le devoir, l'activité 6 à la page 23. Il fallait mettre le verbe au temps convenable. Comme vous voyez, vous avez l'activité et vous avez déjà les réponses, les bonnes réponses pour votre devoir à la maison. On commence à recorriger avec vous ensemble. La première phrase. À présent, je travaille à l'école. O'tgan darsimizdagi uyga vazifamiz 6-chi mashqni bajarishdan iborat edi. Aynan bu mashqda nima qilish kerak edi? Demak, birinchi narsa, berilgan 3 ta gapimizdagi zamonlarni to'g'ri ishlata olishdan iborat edi. Birinchi gapga e'tiborni qaratsak. À présent, je travaille à l'école. Hozirda men maktabda ishlayman. Ko'rib turganingizdek, à présent
kalit so'zi bizga hozirgi zamonni ishlatish kerakligini ko'rsatyapti. Maintenant, la deuxième phrase. Ikkinchi gapimiz. L'année passée, j'ai travaillé au collège. Comme vous voyez, ici, on a le mot l'année passée. Demak, ikkinchi gapimizdagi kalit so'z bu o'tgan yili bo'lgani uchun bizning fe'limiz o'tgan zamonda avval yordamchi fe'li yordamida tuslangan. O'tgan yili men kollejda ishlagan edim. Endi ikkinchi gapni ko'rib chiqamiz. Aujourd'hui, la mère de Marc va au centre sportif. Bugun Markning oyisi sport markaziga boradi. Ikkinchi gapimiz, hier, elle est allée au marché. Kecha u bozorga borgan edi. Ko'rib turganimizdek, ikkinchi gapimizda hier, ya'ni kecha so'zi bizda passé composé zamonini ishlatishga ishora beryapti. Maintenant, la troisième situation. Le grand-père de Marc vient toujours le dimanche. Markning bobosi har yakshanba kuni keladi. Ish harakat bizda takrorlanayotganligi va toujours so'zi ishlatilayotganligi uchun albatta hozirgi zamonni ishlatamiz. Va oxirgi gapimiz, mais la semaine passée, il est venu samedi. Lekin o'tgan haftada u shanba kuni keldi. Ko'rib turganimizdek, bu yerda la semaine passée, ya'ni o'tgan haftada so'zi berilgan va gapimizda o'tgan zamonni ishlatishga ishora beryapti. Si vous avez bien fait votre devoir à la maison, vous avez réussi votre devoir pour aujourd'hui. Vous êtes bravo. Maintenant, on continue avec vous en apprenant le nouvel thème. Allez. Si vous vous souvenez, à la leçon précédente, on a appris encore les nombres. On a répété, on a révisé avec vous les nombres en français. Comment dire 100 et comment dire 1000. Mais aujourd'hui, je voudrais bien vérifier votre connaissance dans l'orthographe des chiffres, des nombres. Bon, maintenant, regardez attentivement sur l'écran et trouvez 4 fautes qui sont données. Allez. Oui, bien sûr. Maintenant, la première, comme vous voyez, on va commencer avec vous à compter des 11. 11, 12, 13, voilà. C'est la première faute, c'est 14, 20, 23, 40. Est-ce que vous êtes d'accord? Non, c'est plutôt 30. 40, 50, 60, 72. Maintenant, regardez attentivement. Est-ce que c'est correct? Non, bien sûr, c'est 70. 80, 93. Comme vous voyez, 93. Non, c'est aussi une faute. C'était la 4e faute. Et la bonne réponse, c'est 90. 100 et 1000. Comme vous voyez, on a répété avec vous, encore une fois, l'orthographe. Comment il faut écrire à l'orthographe des chiffres, des nombres avec vous. Si vous avez fait bien cette activité, vous êtes bravo. Maintenant, je vous propose de regarder une petite vidéo où on chante la chanson « Mon papa est cordonnier ». Écoutez attentivement. À la tresse, jolie tresse, mon papa est cordonnier, ma maman fait les souliers, ma petite sœur est demoiselle, tire la ficelle, mon petit frère est polisson, tire le cordon. Voilà, vous avez écouté la bonne prononciation de cette petite chanson, de cette petite comptine française qui est très répandue en France et chez nous. Maintenant, on va travailler sur cette poésie. Dites-moi, de quoi on a parlé ici? Bien sûr, on a parlé ici du métier de papa et de maman et qu'est-ce que fait la petite sœur, la grande sœur et le petit frère. Maintenant, je vous propose de lire une deuxième fois la poésie pour bien comprendre et pour pouvoir répondre aux questions suivantes. Allez, écoutez. Mon papa est cordonnier, à la tresse, jolie tresse. Mon papa est cordonnier, ma maman fait des souliers. Ma grande sœur est demoiselle, tire la ficelle. Mon petit frère est polisson, tire le cordon. Si vous avez bien prononcé les sons français, maintenant je vous propose
je vous pose quelques questions d'après cette petite comptine. La première question, qui est cordonnier? Comment vous pensez? Bien sûr, le cordonnier, c'est papa. Deuxième question, qu'est-ce que fait sa maman? Bon, bien sûr, maman fait des souliers. La troisième question, qui est demoiselle? Bon, la bonne réponse est montrée, la grande sœur est demoiselle. La quatrième question, qu'est-ce que fait sa grande sœur? Sa grande sœur tire la ficelle. Oui, et la dernière question, comment est son petit frère? Voilà, son petit frère est décrit comme un polisson. Si vous avez bien répondu à ces questions, vous êtes bravo et maintenant, on va travailler comment il faut parler des professions de nos parents en français. Agarda siz bu fransuz tilidagi qo'shiqni yaxshi tushungan bo'lsangiz, endi siz bilan ota-onamizning kasbini qanday qilib fransuz tilida ifodalash, ya'ni aytishni o'rganamiz. Bon, profession de nos parents. Dans votre manuel de français, donnez quelques interviews des membres de la famille de Marc. Comme vous savez très bien, Marc, c'est un élève français. Dans cette interview parle son père, qui est boulanger, son oncle, qui est employeur, sa tante, qui est pâtissière, et son cousin, qui est footballeur. Maintenant, pour pouvoir bien comprendre de quoi on parle dans ces interviews, je vous propose d'écouter quelques activités audio pour pouvoir les répondre. Regardez attentivement sur l'écran aux photos et il faut associer, il faut trouver de qui on parle. Je suis l'oncle de Marc. Je suis né en 1967. J'habite à Lyon. C'est une grande ville industrielle de la France. Il y a beaucoup d'usines et de fabriques à Lyon. Les usines produisent des produits de haute technologie. Bon, si vous avez bien écouté l'interview, maintenant on va trouver la bonne réponse avec vous. Comment pensez-vous? Qui parle ici? Oui, bravo. C'était son oncle qui habite à Lyon, dans une grande ville industrielle de la France. Maintenant, une deuxième audio. Devinez qui parle. Je suis la tante de Marc. J'ai 35 ans. Je suis née en 1982. J'habite à Brest. C'est en Bretagne, au bord de l'océan Atlantique. Je travaille dans une crêperie. Je fais des crêpes. Brest est célèbre par ses crêpes. Si vous avez bien écouté, vous avez déjà trouvé qui parle dans cet audio. Oui, bien sûr. La bonne réponse, c'est sa tante. C'est sa tante qui travaille dans une pâtisserie. Elle fait des crêpes. Maintenant, la troisième. Je suis le père de Marc. J'ai 48 ans. J'habite à Besançon. C'est la ville de Victor Hugo, un grand écrivain français. Je travaille à une boulangerie. Voilà, on a écouté maintenant avec vous le troisième interview et devinez c'est qui parle. Bien sûr, c'était son père, le père de Marc. Et le dernier interview, écoutez attentivement. Je suis le cousin de Marc. Je m'appelle Clément Grenier. J'habite à Lyon. Je suis footballeur. Je joue dans l'équipe de Lyon. C'est une célèbre équipe de la France. J'adore le football. Voilà, si vous avez bien écouté la dernière audio, vous avez déjà trouvé la bonne réponse parce qu'il y a seulement un seul membre. C'est son cousin qui est footballeur. Voilà, on a fini. Maintenant, on va parler avec vous comment il faut savoir les féminins ou bien comment faut-il distinguer les féminins ou bien les masculins des noms de profession en français. Faites attention. Tout d'abord, je voudrais attirer votre attention. Qu'est-ce que c'est que masculin et féminin? Comme vous voyez, le masculin, c'est toujours quand on dit « il est » pour les garçons ou bien pour les noms au masculin.
Et pour le féminin, c'est plutôt elle ou bien une. Voilà, il est montré dans votre tableau. Maintenant, on va commencer à parler des quelques professions qui sont données dans votre manuel de français. Faites attention, comment on va dire dans le masculin, comment on va changer au féminin. Qu'est-ce qu'il faut faire? Utiliser les noms de profession au féminin. Bien sûr, ce sont les terminaisons. Le premier nom de profession, un acteur, une actrice, un chanteur, une chanteuse, un musicien, une musicienne, un boulanger, une boulangère, un professeur, une professeure, un médecin, une médecin, un vendeur, une vendeuse, et le dernier nom de profession, c'est un journaliste, une journaliste. Maintenant, on va faire une petite règle. Faites attention. Qu'est-ce qu'on a toujours changé? Bien sûr, ce sont les terminaisons. Par exemple, ici, acteur, on change actrice. C'est-à-dire quand les noms de profession se terminent avec la terminaison ter, on change en trice. Pour les terminaisons IEN, on va ajouter double NE, IN. Et pour la terminaison ER, on va ajouter à la fin E. Par exemple, un boulanger, une boulangère. Et pour les noms de profession au masculin qui se terminent ISTE, IST, on a la même cas au féminin. On ne change rien. On change seulement un journaliste, une journaliste. Et puis, les professions, les noms de professions qui se terminent en E ne se changent aussi. Par exemple, et attention, mais il y a encore un nom de profession qui se change, qui ne prend pas trice. C'est chanteur, chanteuse. Mais il y a encore le mot archaïque, cantatrice. C'est attention, il ne faut pas oublier parce que chanteur ne prend pas au féminin trice. Au féminin, il se change comme chanteuse. Si vous avez bien compris notre règle, maintenant, on passe avec vous. Maintenant, si vous avez bien compris la règle et comment il faut nommer les professions de vos parents, vous pourrez maintenant dire quelle est la profession de votre père ou bien de votre mère. Et votre devoir aujourd'hui, c'est aussi écrire les noms des professions de vos parents. Par exemple, mon père est médecin, ma mère est professeur. Ça sera votre devoir à la maison pour la leçon prochaine. Si vous avez bien compris notre cours d'aujourd'hui, j'espère que vous ferez votre devoir à la maison à l'aide de votre professeur ou bien à l'aide de vos parents. Je vous souhaite beaucoup de courage et une bonne santé dans vos études. Au revoir, à la prochaine fois. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring. Ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing
Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi 10 tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin.